Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugun sizlar bilan ekvivalentlar qonuni haqida gaplashamiz. Ekvivalent deb nima aytiladi? Ekvivalentni birinchi bo'lib 1814-yilda Voloston tomonidan fanga kiritilgan. Ekvivalent degani teng qiymatli degani o'z ma'nosi. Ekvivalentlar qonuni har qanday modda o'zini ekvivalentlariga mos ravishda reaksiyaga kirishadi. Har bitta oddiy modda bo'ladimi, murakkab modda bo'ladimi, har qanday moddani o'zini ekvivalent topishni usuli bor, ya'ni o'zini formulasi bor. Hozir ketma-ket oddiy moddada qanday topiladi, murakkab moddada qanday topiladi, shular bilan tanishib chiqamiz. Boshladik. Demak, har bitta moddalarni oddiy modda bo'ladimi, murakkab modda bo'ladimi, har bitta moddani o'zini ekvivalentini topish formulasi mavjud. Aynan oddiy moddalarni formulasi haqida hozir gaplashamiz. Xo'p, demak, oddiy moddalarni formulasi qanday ekan, ekvivalentlarni topish formulasi. Ekvivalent E harfi bilan belgilanadi. E barobar Ahmed bergan bo'lsanglar AR. Ya'ni atom massasi, atom massasini valentligiga bo'lishimiz kerak. Xo'p, demak, qaranglar. Ahmed bergan bo'lsanglar oddiy moddalarda faqat AR, qolgan hammasida MR. Demak, hammasida tepasida MR bor. Oddiy moddalarniki bilasizlar, atom massa bo'ladi, nisbiy atom massasi AR harfi bilan belgilanadi. Murakkab moddalarniki MR, ya'ni murakkab moddalarni massasi degani. Tushuntiraldim-a? Demak, oddiy moddalar misolida o'rgatib o'tib ketaman, ya'ni bironta misol olsak, misol uchun ekvivalentini topamiz. Qaysi moddanigini topmoqchimiz? Har doim ekvivalent E harf bilan belgilanadi. E harfi yozib olindi va bizda aynan olaylik natriy. Natriyni ekvivalentini topamiz, to'g'rimi? Demak, ekvivalent belgisi qo'yildi. Paqos ichida ekvivalent tagiga yozamiz. Yoniga emas, tagiga yozdik. Natriy. Natriyningini topmoqchimiz. Barobar va formulaga muvofiq nima yozilar ekan? AR atom massasi. Demak, davriy sistema orqali aniqlasak bo'ladi. Natriyni davriy sistemadagi massasi yaxlitlab oladigan bo'lsak 23. Ana endi formulaga qarasak, valentligiga bo'lishimiz kerak. Natriyni valentligi necha? 1. Demak, 1 ga bo'lsak 23. Demak, uni birligi, ekvivalentlarning birligi gram ko'paytirilgan ekvivalent bo'ladi. Tushuntira oldim-a? Xuddi shu tarzda topiladi oddiy moddalarniki. E ekvivalent bu yerda natriynikini topmoqchimiz. O'sha uchun qo'l ichida natriy belgisi qo'yildi. Va uni atom massasini bo'ldik valentligiga. Tushuntira oldim-a? Ana endi murakkab moddalar misolida o'rgansak. Murakkab moddalar xo'p, anorganik birikmalarni 4-ta sinf haqida gaplashgandik, muhim sinflari haqida. Aynan oksid, kislota, asos va tuzlar haqida. Ularning har birini o'zini alohida formulasi mavjud, ya'ni kelinglar birinchi oksidlar misolida o'rganib ko'ramiz. Oksidlar. Ahmed bergan bo'lsa, formula yozib qo'ydim. Ekvivalent qo'l ichida AO, ya'ni nima edi? Element va oksidlar, ya'ni kislorodan tashkil topgan murakkab birikmalarga bizda oksidlar deb atalardi. Va unga ko'ra oksidlarni topish formulasiga ko'ra, ya'ni oksidlarning ekvivalentini topish formulasiga ko'ra MR'ni, ya'ni murakkab moddalarining massasini bo'lishimiz kerak. Ahmed bergan bo'lsa, E'ni dumalovchaga olib qo'yganman. Ya'ni elementni valentligini indeksiga ko'paytmasligi bo'lishimiz kerak. Tushuntiraldim-a? Ya'ni qoidasiga muvofiq qaranglar. Element hosil qilgan oksid da elementning indeksini valentligiga ko'paytmasligi bo'lishimiz kerak. Tushuntiraldim-a? Demak, qaysi element hosil qiladi? Misol uchun olaylik, ya'ni natriydan ketdikmi? Endi natriy bo'yicha keta qolaylik. Xo'p, element qo'l ichiga yana o'sha qoidaga muvofiq element tagidan qaysi moddaningini topmoqchisiz? Natriy oksidi. Mana yozib oldik. Xo'p. Natriy oksidi yozdik, belgisi ko'rsatildi. Ana endi qoidaga muvofiq, ya'ni formulaga muvofiq MR'ni yozishimiz kerak. Xo'p, MR'ni topadigan bo'lsak, 23 23 2 ga ko'paytirsak 46, 46 ga 16 ni qo'shsak 62. Demak, 62 ni endi nechiga bo'lamiz? Qaraymiz. Element
uning validligini indeksiga ko'paytmasi. Bizda element qaysi? Natriy. Xo'p, natriyni validligi 1, o'zgarmasi 1 valentli. Indeksi nechaga teng ekan? 2. Demak, biz 2 ni ko'paytiramiz 1-ga. Xo'p, mana bu 1ni bilinglar, buni valentligi. Valentlik har doim rim raqamida yoziladi. Xo'p, adashib ketmasligingiz uchun yozdim. 2 bu indeksi 1, bu valentligi. 62 ni bo'lishimiz kerak. 2 ni 1 ga ko'paytirsak, 2 62 ga bo'ladigan bo'lsak, 31 gram ko'paytirilgan ekvivalent. Tushunarli? Biriklarni qo'yib ketishni unutmanglar. Ketdi. Ana endi asoslar. Xo'p, asoslarga muvofiq nima ekan? Elementni, ya'ni ekvivalentini topishimiz uchun qo'lchasida yozib qo'ydik, metal gidroksid. Qaysi metal gidroksidini topamiz? Xo'p, asoslar qoidasiga muvofiq metal plus gidroksil birikmadan tashkil topgan murakkab birikmalar asoslarda vatalardi, to'g'rimi? Shunga muvofiq metal va OH berib qo'ydik. Xo'p, ekvivalentini topamiz. MR'ni bo'lar ekanmiz, OH'lar soniga juda ham oson, OH'lar soniga bo'lib qo'yamiz. Olaylik misol uchun, element ekvivalent. Xo'p, metalimiz yana natriy gidroksidi orqali keta qolaylik. Natriy gidroksidini yozdik. MR formulaga muvofiq MR deyilga MR'ni topamiz. Natriy 23, 23 ga 16, 39, 39 ga 1, 40 ekan. 40, 40 dan bo'lamiz. Endi nimaga? Qaranglar, OH'lar soniga. Bizda OH'lar soni nechta? Bitta. O'sha uchun 1 ga bo'ldik. Demak, 40 gram ko'paytirilgan ekvivalent. Tushuntira oldim-a? Agar sizda misol uchun kalsiy gidroksid yoki temiruvchi gidroksid bo'ladigan bo'lsa, MR'ni bo'lasizlar, OH'lar soni temiruvchi gidroksiddan nechta bo'ladi? 3 ta bo'ladi. OH'lar soniga bo'lib qo'yasizlar. Tushunarli-a? Juda ham oson. Xo'p, demak, endi kislotalar. Kislotalar nimaga aytilardi? Vodorod atomi va kislotalar kislota qoldig'idan tashkil topgan murakkab birikmalarga kislotalar deb atalardi. Xo'p, demak, vodorod atomi aynan metal bilan almashina oladigani bo'lishi kerak. Xo'p, bu mavzuni yuqorida o'tilgan mavzularda o'tib ketganman, aytib o'tib ketganman. O'sha mavzudan yana bir marta ko'rib olishingizni maslahat beraman. Demak, kislotalar. Kislotalarda qanday topilar ekan? Ekvivalent belgisi qo'yildi. Qo'l ichida qaysidir kislotani topmoqchisiz, yozamiz va MR'ni bo'lamiz nimaga? Vodorodlar soniga. Asoslarda OH'lar soniga, kislotalarda vodorodlar soniga bo'lamiz. Xo'p, yozamiz. Misol uchun ekvivalent olaylik misol uchun sulfat kislota. Sulfat kislota. Yozib oldik. Endi nechiga boramiz? Qaranglar. MR'ni formulaga muvofiq MR'dan foydalanamiz. MR 98. Xo'p, 98 endi nechiga boramiz? Formulaga muvofiq vodorodlar soniga bo'lishimiz kerak. Vodorodlar soni nechta? 2ta. O'sha uchun 98 2 ga boramiz. Tushunarli-a? Xo'p, 49 gram ko'paytirilgan ekvivalent. Tushuntira oldim-a? Ana endi tuzlar. Biroz mushkulroq, lekin tushunsa bo'ladigan. Xo'p, tuzlarda qanday bo'ladi? Tuzlarda formulasiga qaraydigan bo'lsak, ekvivalent qo'l ichida metal plus kislota qoldig'idan tashkil topgan murakkab birikmalar tuzlar edi. O'sha uchun metal va K qilib qo'ydim. K bu yerda kislota qoldig'i. Xo'p, uni MR'ni bo'lar ekanmiz. Endi qaranglar, ahamiyat beramiz. Xuddi mana bu oksid bilan tuzlarniki o'xshashib ketadi. Nimaga buni qilibam? Qaranglar. Oksidlarda aynan elementni valentligini indeksiga ko'paytmasi bo'lsa, tuzlarda endi element emas, endi metal bo'ladi. Metalni valentligini indeksiga ko'paytmasiga bo'linishimiz kerak. Tushuntira oldim-a? Demak, biz topamiz. Xo'p, natriy bo'yicha oldik va sulfat. Kelinglar, natriy sulfat, ya'ni o'rta tuz haqida qilib ko'ramiz. O'rta tuzini qilib ko'ramiz. Natriy sulfat shu tarzda yoziladi. O'rta tuzlarni yozishni tuzlar mavzusida yaxshilab o'rgatib bergan edim. Agar bilmasangiz, shu mavzuni ko'rishingizni tavsiya qilaman. Xo'p, demak, natriy sulfat, to'g'rimi? Xo'p, natriy sulfatni
Formulasiga muvofiq MR'ni yozishimiz kerak. Xo'p, natriy 23 23 ga ko'paytirsak 46 46 ga 96 142. Demak 142 ni ana endi nimaga ko'p bo'lamiz? Qaranglar. Metal, metal bizda nima? Natriy valentligi, natriyning valentligi nechi? 1 ga teng. Va indeksi, indeksi nechiga teng? 2. 2 ni nima qilamiz? 1 ga ko'paytiramiz. Tushunarga? Xo'p, indeksini ko'paytiramiz. Valentlik 2. Demek 142 ni 2'ye bo'lamiz degan. Demek bizde de 142 ni 2'ye bo'lsak 71 bo'ladi. 71 gram ko'paytirilgan ekvivalent. Judayam oson bu mavzu. Xo'p, ana endi ekvivalent hajm haqida gaplashamiz va bir nechta masalalar ishlab o'rgataman mavzuni yaxshiroq tushunib olishingiz uchun. Xo'p, bu tushunarli bo'lgan bo'lsin, o'zingizga screenshot qilib, yaxshilab daftaringizga ko'chirib oling va mega to'plamdan ishlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Ekvivalent hajm deb biror moddani bir ekvivalent massasiga teng hajmiga ekvivalent hajm deb ataladi. Misol uchun, aynan faqat gaz moddalar uchun xos bu narsa. Xo'p, demak, misol uchun vodorod, eng ko'p ishlatiladigan vodorod. Xo'p, bizda vodorod o'zi har doim molekulyar holatda yoziladi. 2 gram vodorodimiz massasi 22,4 litrga teng. Normal sharoitda. Xo'p, bizani endi vodorodning ekvivalenti 1 ga teng. 1 ga teng. 1 gram ekvivalent ko'paytirilgan ekvivalentni hajmi nechaga teng deb proporsiya orqali olamiz. Ya'ni 1 gram ekvivalentini 22,4 ga ko'paytirib 2 ga bo'ladigan bo'lsak, 11,2 litrni tashkil qiladi. Aynan gazli moddalar uchun xos ahamiyat beramiz. Vodorodni ekvivalentini topishimiz uchun oddiy modda, birga massasi 1 ga teng. Xo'p, 1 ni valentligi ham 1 ga teng, 1 ga bo'lsam 1 chiqadi, tushunadi. Xo'p, ana endi kislorod misolida. Kislorod ham har doim molekulyar holatda yoziladi. 7 ta molekulyar holatda yoziladigan elementlar bor. Avogadro tomonidan fanga kiritilgan. Xo'p, demak, kislorod, kislorodni ekvivalentni hisoblab o'rgataman. Ekvivalentini topmoqchimiz nimani? Kislorodni. Xo'p, oddiy modda bo'lgani uchun oddiy moddani atom massasini topamiz. Ya'ni kislorodning atom massasi davriy sistemada yaxlitlar bo'lsa 16 ga teng. Xo'p, kislorodni valentligini bilamiz 2 ga teng. 2 ga, ya'ni valentligiga bo'lmang. Mana bu 2 nimaligini bilishingiz uchun rim raqamida yozdim. Rim raqamida yozildimi, demak u valentligi hisoblanadi. 16 ni 2 ga bo'lamiz, 8 gram ko'paytirilgan ekvivalent ekan. Tushuntira oldimmi? Demak, kislorodniki 8 gram ko'paytirilgan ekvivalentga teng. Xo'p, o'zi molekulyar holatda yoziladi, demak, massasi nechiga teng bo'ladi? 32. 32 mas 22,4 litr bo'lsa, normal sharoitda bizda ekvivalent nechiga teng? 8. 8 ga teng va uni hajmi qancha deb topsak, ekvivalent hajmi kelib chiqadi. Tushuntira oldimmi? Demak, 8 22,4 ga ko'paytirib bo'lamiz 32 ga. Adashmasam 4 barobar kichkina 8,96 litr bo'ladi. Tushuntira oldimmi? Shu tarzda topiladi. Ekvivalent hajm asosan gaz moddalari uchun xos. Asosan bizni vodorod, kislorodlar ishtirok etadi. Azotni topadigan bo'lsak, kerakli azotni ham topib keta qoling. Ko'p savol beriladi. Azotni valentligi yakka holatda kelsa, masalan, molekulyar holatda kelsa, valentligi nechiga teng? Xo'p, ko'p o'quvchilar bilmaydi, shuni tushuntirib o'taman. Xo'p, azotni topmoqchimiz. Azotni bilasizlar, molekulyar holatda yoziladi. Xo'p, buni ekvivalentini topishimiz uchun azot mana atom massasi 14 ga. Valentligi yakka holati, ya'ni bitta o'zi kelsa 3 valentli bo'ladi. Qattan bilmam, strukturasi orqali tushuntirsam, ikkita azot mana molekulyar holati bir-biri bilan birikib turadi. 3ta bog' orqali. Xo'p, tepasi sigma bog', ikkitasi pi bog' hisoblanadi. Bu ham pi bog'. Buni gibridlanish mavzusida yaxshiroq tushuntirib berganman. Mana shu videoni ochib ko'rishingizni tavsiya qilaman. Demak, 14 ni 3 ga bo'lamiz. 14 ni 3 ga bo'lsak,
Ha, 14-13 ga bo'lsak, 4.6 dan keyingi sonlar bor, taqriban aytaylik 4.7 bo'ladi. Tushuntiraldimmi? Ana endi ekvivalent hajmini topamiz. Azot, bilasizlar, molekulyar holatda yozildimi, demak u gaz modda hisoblanadi. Xo'p, hamma molekulyar holatda yozilganlarni gaz modda sifatida ola olmaysizlar, chunki brom suyuq modda hisoblanadi. Xo'p, azotni topamiz. Demak, molekulyar holatda yoziladi 28 gram. 28 gram 22.4 litr bo'lsa, ekvivalenti ne chiqdi? 4.7-da. Qancha deb topamiz? Demak, 4.7 ni 22.4 litrga ko'paytirib 28 ga bo'ladigan bo'lsak, 3.7 bo'ladi. 3.7 litr ekan. Ekvivalent hajmi 3.7 litr ekan. Tushuntira oldimmi? Ana endi masalalar orqali mavzuni yaxshiroq tushunib olishingizga yordam beraman. Endi mana bu masalani ishlab ko'rsataman. Masalani yaxshilab o'qing va ishlashni boshlaymiz. Masalani o'qib oldingizlar, ana endi ishlab ko'ramiz. Yodniki degan masalada yodni molekulyar yodni ekvivalentini topdigan. Yod bizda bilamiz oddiy modda. Molekulyar holatda yozilsa ham oddiy modda, to'g'rimi? Xo'p, yozib oldik. Ekvivalent belgisi qo'yildi. Qo'lsiz ichida qaysi moddani yoki oddiy moddami, murakkab moddami nimani topishimizdan qat'iy nazar belgisini ko'rsatishimiz shart. Demak, biz yodnikini topmoqchimizmi? Demak, yod belgisi qo'yildi. Va bizda formulaga muvofiq atom massasini valentligiga bo'lishimiz kerak. Xo'p. Yodni atom massasi davriy sistemada 127, to'g'rimi? 127. Atom massasini olishimiz kerak. Agar molekulyar holatda yozilsa ham atom massasi dedimi, demak, bitta donasi olinadi. Tushuntirdimmi? Xo'p, valentligicha. Valentligi har doim yodda valentligi 1ga teng. Agar bitta o'zi kelsa, galogenlarning barchasi bir valentli bo'ladi. Tushuntirdimmi? Galogenlarga nima kiradi? Brom, xlor, yod, ftor bilan hammasi bir valentli. Tushuntirdimmi? Demak, 127 ni 1ga bo'lsak, yana 127 gram ko'paytirilgan ekvivalent bo'ladi. Tushuntirdimmi? Xuddi shu tartibda ishlaymiz. Xo'p, ana endi keyingi masalani ishlab ko'rsataman. Ana endi quyidagi masalani ishlab ko'ramiz. Xo'p, masalani yaxshilab o'qidingiz-a? Shartiga muvofiq nima degan? Demak, bizda gipoxloritni deyapti. Aynan xlornikini deyapti. Murakkab moddaning ichidan aynan xlornikini so'rayapti. Unda nima qilamiz, qaranglar? Ekvivalent belgisi qo'yildi, ya'ni murakkab modda, murakkab moddadan aynan xlor ekan belgilab olamiz, mana xlor. Xo'p. Bunda ham qaranglar, xlor ekanini so'radi va siz murakkab moddaning ichida xlor nechta turibdi? Bitta. Agar hech narsa yozilmagan bo'lsa, u bitta turgan degani. Bitta xlorizm massasi har doim 35.5 bo'ladi. To'g'rimi? Ana endi bu yerda nimasiga bo'linadi? Aynan oddiy moddaga o'xshab qoladi-ku, to'g'rimi? Lekin bu oddiy modda emas. Murakkab moddaning tarkibidagi xlorni massasini topamiz. Ana endi bunda xlor massasi nechiga teng? Bitta o'zi turganicha 35.5ga teng. Ana endi bu yerdagi valentligini topib olamiz. Xo'p, umumiy valentlikni topishimiz kerak. Birinchi navbatda kislorod bitta turibdi, birnikiga ko'paytirsak umumiy valentlik 2 degan. Xo'p, vodorodga o'zgarmas 1 valentli. Demak, xlor valentligi necha bo'ladi? 1 bo'ladi. Demak, xlorni valentligiga bo'lib olamiz. 35.5 ni bo'lamiz 1 ga 35.5 bo'ladi. Tushuntira oldimmi? Agar sizda qaranglar. Agar sizda misol uchun aytaylik, perxlorat. Aytaylik, perxlorat berildi. Perxloratni tarkibidagi xlorni massasini, ya'ni ekvivalentini top dedi. Unda nima qilamiz, qaranglar. Xuddi shunaqa xlor ekanini tanlab oldik. Xo'p, bu yerda xlor bitta turibdi, 35. Ana endi bu yerda 1 ga bo'lmaymiz.
Bu yerdagi validligini topib olamiz. Kislorodniki 2, umumiy validlik 8, 4^2 = 8. Demak, vodorodniki 1, o'zgarmas 1, 8 dan 1 ayirsak, demak bu yerda xlorning validligi 7. Demak, biz 35.5 ni 7 ga bo'lishimiz kerak. Xo'p, 35.5 ni 7 ga bo'lsak, 5.07 bo'ladi. 5.07. Tushuntira oldimmi? Gram ko'paytirilgan ekvivalent. Bunga doir juda ham ko'p mega to'plamni ochib qarasanglar, juda ham ko'p masalalar bor. Tavsiya qilaman o'qib, ishlab ko'rishni. Ana endi boshqa masalalarni ishlab ko'rsataman. Quyidagi masalani yana ishlab ko'ramiz. O'qib oldingiz-a? Demak, bizda savol shartidir mana bitta. Xrom uch karbonatning tarkibidagi nimani? Uglerodni. Aynan uglerodni ekvivalentini so'rabdi. Demak, qaranglar, oson tarzda o'rgataman. Ya'ni bu tuzlar mavzusini yaxshi o'qigan bo'lsangiz, qaysi kislota qoldig'ini darhol bilasiz. Bu esa uch karbonat kislotaning kislota qoldig'i. Agar sizda kislota qoldig'ida nechta valentli bo'lsa, uglerod. Bu yerda ham xuddi shunaqa valentli bo'ladi. Xo'p, demak, kislorodimiz 3^2 = 6, demak, qolgan barchasi 6 valentli bo'lishi kerak. Vodorodimiz 1, 2 valentligi 1, 2^1 = 2, 6 dan 2 ayirsak, demak, uglerod bu yerda 4 valentli. Xohlasanglar birinchi usulidan, xohlasanglar ikkinchi usulidan foydalaning. Birinchi usuli, qaranglar. Demak, bu yerda necha valentli turibdi? Uglerod bitta turibdimi? Demak, 12. 12 ni nechaga bo'lamiz? 4 ga. Barobar 3 qilib oling. Yoki yo'q, mana shuni o'zida qilmoqchiman desangiz, xo'p, ekvivalent uglerod. Uglerod bu yerda nechta? Xo'p, 12 massasi 12 ni 3 ga ko'paytirsak, 36. Nimaga 36 oldik? Chunki uglerodda nechta ekan? Qo'sdan tashqari 3 turibdi. Demak, bu 3 ham uglerodga ham kislorodga tegishli. 3ta uglerodimiz 36 gram. Xo'p, endi uni nimaga bo'lamiz? Shu yerdagi valentligiga bo'lamiz. Bu yerda valentligi nechta ekan? 4. Bu orqali topsangiz ham bo'ladi. Xo'p, 4 ni 3 ga ko'paytiramiz. Necha? 12. 36 ni 12 ga bo'lsak, 3 bo'ladi. Har ikkala javobda bir xil bo'ladi. Xohlasangiz bu usulda, xohlasangiz bu usuldan foydalansangiz bo'ladi. Ana endi sal murakkabroq masalalarni ishlab ko'rsataman. Xo'p, o'qib oldingiz-a? Demak, masala shartiga ko'ra 54 gram metal. Qaysi metalligini bilmaymiz, noaniq. Shuni topdi. Ga oksidlash uchun kislorod qo'shilibdi. Kislorodning massasi 48 gram ekan. Va sizdan metalni topdi. Demak, bunda nima qilamiz? Qarang, berilgan shartda berilgan narsalarni yozib olamiz. Metal dedi, metalni bilmayman nimaligini, M harfi bilan belgilab oldik. 54 gram ekan, kislorodimiz 48 gram ekan. Ana endi metalni qanday topamiz? Metalni topishimiz uchun kislorodni ekvivalentidan foydalanamiz. Chunki qancha miqdorda kislorod, balki metal 1 valentlidir, 2 valentlidir, uni bilmaymiz, noaniq. Agar sizda masala shartida berilmadi, metalni valentligi shunaqa deb berilmadim, demak har doim ekvivalentdan foydalanishingiz kerak. Juda ham oson bo'ladi. Xo'p, kislorodning ekvivalenti pastiga yoziladi va sizda chiqadigan javob ham ekvivalentda bo'ladi. Ahamiyat beramiz. Kislorodning ekvivalenti mana bu yerda 10 bo'lmaydi, necha bo'lishidan qat'iy nazar, ekvivalenti faqat 8 gram bo'ladi. Tushuntira oldimmi? 8 gram ko'paytirilgan ekvivalent. Yozib oldik, endi topamiz. Proporsiyaga muvofiq 8 ni 54 ga ko'paytirib 48 ga bo'lamiz va natija bizda 9 chiqadi. Bu nima bo'ladi? Ekvivalenti bo'ladi. 9 son, ya'ni 9 bu 1 valentli, ya'ni valentligi 1 bo'lgan metal bormi? 9 bo'lishi mumkin, bu berilli bo'lishi mumkin, lekin berillini ekvivalenti 2 ga, ya'ni valentligi 2 ga teng. Demak, uni ekvivalenti 9 bo'lmaydi. Tushuntira oldimmi? 9 ni 2 ga bo'lamiz, 4.5 bo'ladi. Demak, bizda
9 massaga ega 1 valentli metal mavjud emas. Tushuntiradimi? Ana nima qilamiz? 9 ni 2 ga ko'paytirib ko'ramiz. 9 2 ga ko'paytirsak 18. 18 li metal bormi? Unday metal ham mavjud emas. Ana endi 9 ni 3 ga ko'paytirib ko'ramiz. 9 ni 3 ga ko'paytiram. Bu sonlar nimaligini bildinglar? Bu valentligi. Xo'p, 9 1 ga ko'paytirdik, 9 bo'ldi. Bunday metal mavjud, lekin uni valentligi 2. Tushuntiradimi? 9 ni 3 ga ko'paytirsak 27 bo'ladi. 27 li metal mavjudmi? Ha, mavjud. Alyuminiy. Xo'p, demak, alyuminiyni ekvivalentini topamiz. Isbot tariqasida alyuminiy ekvivalentini topish uchun atom massasini bo'lamiz. Atom massasi 27, valentligi bo'lamiz 3. Haqiqatan bizda 9 gram ko'paytirilgan ekvivalent kelib chiqadi. Tushuntiraldimi? Demak, shu tarzda ishlaymiz. Hozirgi masalaga o'xshash yana bitta masala ishlab ko'ramiz. Tanishib chiqdinglar. Ana endi xuddi shunaqa tarzda ishlab ko'ramiz. Metalniki 2.25 gram ekan, to'g'rimi? Xo'p, to'la oksidlash uchun nima demak, kislorod biriktirishimiz kerak. Kislorodni ahamiyat bergan bo'lsanglar, ana endi bizda massada emas, nima deyekan? Litrda berilgan. Agar sizda masala shartida litrda bersa, siz ekvivalent hajmdan foydalanmas. Kislorod ekvivalent hajmini nechaga teng? 5.6 litrga teng. Demak, xuddi shu tartibda topamiz. 2.25 g'ni 5.6 litrga ko'paytiramiz. 1.4 litrga bo'ladigan bo'lsak, bizda litrdagi ekvivalent hajmi kelib chiqadi. Tushuntiradimi? Demak, metallarga buni tatbiq qilib bo'lmaydi. Yo'q. Qilib bo'ladi. Bizda bular litrdami? Demak, buni tegidek grammi, demak, bu yoqda ham gram chiqadi. Tushuntiraldimi? Demak, bizda 5.6 litr 2.25 ga ko'paytiramiz, 1.4 litrga bo'ladigan bo'lsak 9 chiqadi, to'g'rimi? 9 bu metalning ekvivalenti. Birga ko'paytirib ko'ramiz. Boyiga tipida qilgan masalamizga xuddi o'xshash o'shanga o'xshash bo'ladi. Birga ko'paytirib ko'ramiz. Bunday metal mavjud, lekin uni valentligi 1 ga teng emas, 2 ga teng. Xo'p, 2 ga ko'paytirib ko'ramiz. 18 unaqasi yo'q. Demak, 3 ga ko'paytirib ko'ramiz. 3 ga ko'paytirsak 27, demak, javobimiz alyuminiy. Ana endi sal murakkabroq masalani ishlab ko'rsataman. Qoldingiz-a, ana endi ishlab ko'rsataman. Ya'ni birinchi qismini ishlab ko'ramiz. Demak, bizda savolda nima turibdi? Metal, gidrofosfat metal yozamiz. Metalni valentligi ham berilmagan, to'g'rimi? Demak, o'zimiz metal va gidrofosfatni yozib olamiz. Xo'p, gidrofosfatni ekvivalentini, ya'ni kislota qoldig'ini valentligini topamiz. Valentligi nechaga teng? Buni bilish uchun normal holatdagi kislotani yozib oldik. Nechta vodorod yozilgan va bizda nechta bor? Xo'p, kislota tarkibida o'zi 3 ta bor, demak bizda bitta yozildimi? Demak, buni valentligi 2. Tushuntiradimi? Xo'p, demak, gidrofosfatni valentligi 2 ekan. Ana endi metalni valentligini qanday topamiz? Ana endi masala shartida berib qo'yibdi, ekvivalenti deyapti. Xo'p, bilmaymiz, metal gidrofosfata yozib ko'ramiz taxminan. Xo'p, massasi NR berilgan 342 ekan. Xo'p, ekvivalenti nechaga teng ekan? Ekvivalenti 57 ga teng ekan. Demak, shu orqali biz topib olsak bo'ladimi? Tuzlarni ahamiyat bergan bo'lsanglar, boshida tushuntirdim. Tuzlarni ekvivalentini topish uchun NR'ni bo'lamiz metalni indeksiga ko'paytmasligiga. Demak, bizda ekvivalenti berilgan, MR berilgan. Bu yerda nimasi kelib chiqadi? Metalni ekvivalentga ko'paytmasi chiqadi, indeksini ko'paytmasi chiqadi. Demak, 342 ga 57 ga bo'ladigan bo'lsak, bizda 6 chiqadi. 6 bu metalni indeksini valentligiga ko'paytmasi. Demak, qaraylik, endi fikrlaymiz. Shu yerda tepadagi ma'lumotdan foydalanamiz. Demak, metalimizni
Valentligini indeksiga ko'paytmasa 6-ga teng ekan. Demak, indeksi bizda nechta bo'ladi? Mana bu kislota qoldig'i orqali aniqlab olamiz. Demak, kislota qoldig'imiz 2 valentlik. Sababini tushuntirdim. Demak, buni ikkisi bu yoqqa tushadi. Buni valentligini nechaligini hozir aniqlaymiz. Bizda 6 bo'lish kerak. 2 ni nechaga ko'paytirsak 6 bo'ladi? Albatta 3 ni. Demak, valentligi 3 ga teng ekan. Nimagaligini tushuntirdim. Men 6 valentlik bo'lish, ya'ni indeksini valentligini ko'paytmasa 6 mi? Demak, bizda indeks 2. 2 nima orqali topdik? Kislota qoldig'i orqali topdik. 2 kere 3 6 bo'ladi. Demak, metalni valentligini topib oldik. 3 ekanligini bildik. Ana endi qaysi metal? Uni metal qaysiligini MR orqali topib olamiz. Demak, bizda MR'imiz 342 ekan. Mana buningizni massasini topib olamiz. Buni uchi bu yoqqa tushadi. 342 hammasi bo'ladi. Demak, bizga mana bunisi bizda aniq necha bo'lishi. Xo'p, demak 98 dan 2 raisi 96, 96 ni 3 ga ko'paytirsak, demak bizda 342 bu metal gidrofosfatimiz, ya'ni tuzimizni MR, to'g'rimi? Ana endi biz ma'lumlarini ayirib tashlaymiz. Demak 342 dan bizda ma'lum gidrofosfatni MR'ni topib ko'ramiz. Ha, bu 96, 96 ni 3 ga ko'paytirdik, 288. Demak, bizda 342 dan 288 ni ayirib tashlasak, 54 chiqadi. 54 bu 2 ta metalni massasi. Demak, biz bittasinikini topib ko'rishimiz uchun 2 ga bo'lamiz. 27 bo'ladi. 27 bo'lsa nima bo'ladi? Alyuminiy. Demak, bizda alyuminiy gidrofosfat bo'lgan. Ana endi shuni anaqasini atomlar sonini so'ragan topamiz. Demak, tuzimizni bilib oldik. Alyuminiy gidrofosfat ekan. Ha, buni valentligi 2, bu yoqqa 2 tushadi. Alyuminiyni valentligi 3, bu yoqqa tushdi. Bunisi 2.6 gram. Alyuminiy gidrofosfatni atomlar sonini so'ragan. Atomlarga bo'lib chiqamiz. Bu yerda nechta atom bor bilamiz? Alyuminiydan 2 ta, bu yerda 1, 2, 2 ga to'g'ri qo'ysak 6, 6 kere 3 18, 18 ga 2 ni qo'ysak, demak 20 ta atom bor ekan. Xo'p, 20 ta atom mavjud ekan, demak buni atomlar sonini so'ragan. Demak, MR'ini bilamiz 342. Qatdan bildik, chunki o'zi masala shartida aytib qo'ygan 342. Xo'p, 20 ni ko'paytiramiz 6.02 23 ga. Chunki ta'ta so'ragan, bizda sonini so'rasa 6.02 23 Avogadro doimiysidan foydalanishimiz kerak. Buni bunga ko'paytirib 342 ga bo'ladigan bo'lsak, bizda javobi kelib chiqadi. Demak, natija 3.1612 10^23. Mana sizda javob. Tushuntira oldimmi? Hurmatli o'quvchilar, bugungi mavzuyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman. O'zingizni ehtiyot qiling.